Leningrad viloyatidagi MG daryosidan o'zbekistonlik transgenderning bo'laklangan jasadi topildi. Sud-tibbiyot ekspertizasi qotillik 3-4 oy oldin sodir etilganini ko'rsatdi. Tergov boshqarmasi Kirov tuman qo'mitasi marhumning shaxsini aniqladi. U Rossiyaga 3 yil oldin ishlashga kelgan o'zbekistonlik 23 yoshli mehnat muhojiri bo'lib chiqdi. Marhum migrant Moskva va Peterburg orasida tez-tez poyezdda qatnab, ikki shaharda yashab yurgan. Politsiyaning ma'lum qilishicha jasadni daryoda cho'milayotgan Peterburglik maktab o'quvchisi ko'rib qolgan. Ayol kishining tanasi deb xabar bergan, ammo ekspertiza uning erkak ekanligini aniqlagan va quyidagi ma'lumotlarni bergan. Marhumning qo'llari, oyoqlari va jinsiy a'zosi o'tirikligida kesib tashlangan, oxirida boshi olingan. Yumshoq a'zolar pichoq bilan kesilgan, suyakli a'zolar esa arra yordamida aralangan. Transgender marhumning ko'kragi esa silikon bo'lib chiqqan. Mazkur qotillik ishi bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan. Tergovchilar marhumning ko'krak implantlari shtab-kvartirasi Dublinda bo'lgan Allegrand farmatsevtika kompaniyasi mahsuloti ekanligini aniqlashdi. Endilikda uning raqamiga ko'ra operatsiya o'tkazilgan joy surishtirilmoqda. Bu operatsiya narxi 300-500 ming rubl ekanligi ma'lum bo'lgan. Tergov surishtiruv ishlari davomida transgender o'zbekning Xabarovsk viloyatilik hamrohi bo'lganligi ham ma'lum bo'ldi. Kassandra laqabli bu erkak ham suniy ko'krakli bo'lib, o'zbekistonlik sherigidan 2 yosh katta bo'lgan. U tergovda Griboyedov kanali orqali tojiklardan qochib qutilganini gapirgan. Transgender Kassandraning so'zlariga ko'ra 4 yil oldin tojikistonliklar hujumiga duch kelgan. Dumskaya ko'chasidagi tungi klubdan chiqishi bilan unga tojik yigitlar tashlangan, yuziga gaz balloni sepishgan. U qochib kanalga o'zini tashlab qutilib qolgan. Matbuot bilan suhbatda Kassandra eskortlik bilan pul topishini bildirgan. Ayni paytda mazkur ish yuzasidan tergov surishtiruv ishlari davom etyapti deya xabar beradi Tergov qo'mitasi matbuot xizmati. Vladimir Putinning migratsiyaga oid yangi farmoni Rossiyaning ayrim hududlarida ommaviy tartibsizliklarga sabab bo'lyapti. Ularning eng ovozalisi Qozondagi federal migratsiya xizmatida bo'ldi. Bu yerda bir necha kundirki migrantlar navbat talashib janjallashmoqda. Rossiya Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati bu navbatni hujjatlar muddatini uzaytirish bo'yicha yuzaga kelgani bilan izohladi. Samarada o'zbekistonlik 34 yoshli ayolning jinsiy qullikka sotib yuborilgani xabar qilinmoqda. Bu jinoyatning fosh etilishiga o'g'irlik holatining o'rganilishi sabab bo'lgan. Samara politsiyasi Solnichniy bozori yonidagi dala hovlilarida sodir bo'lgan jinsiy zo'ravonlik va o'g'irlik holatining ketiga tushgan va uning ortidan 2019 yil avgustdan buyon yollanma ishchi bo'lgan o'zbekistonlik ayolning jinsiy qullikda ekani kelib chiqqan. Rossiyada kunlar isiy boshlagani barobarida o'zbekistonlik migrantlar orasida suvga cho'kib o'lish hollari qayd etila boshlandi. Tambovda 20 yoshli O'zbekiston fuqarosi Krasnenskiy suv havzasiga cho'kib ketgan. Ishchi migrant 10 iyun kuni cho'milishga ketib qaytib kelmagan. Havzadan g'avvoslar 2 kun izlab o'zbekistonlikning tanasini olib chiqishgan. Kalugada ham 11 iyun kuni do'stlari bilan Stradalovka daryosi qirg'og'ida dam olayotgan o'zbekistonliklarning 29 yoshlisi cho'kib ketgan. 16 iyun kuni esa qutqaruvchilar Lembolov ko'lidan 22 yoshli O'zbekiston fuqarosining jasadini olib chiqqan. Ikki o'zbekistonlik o'zini ko'prikdan Neva daryosiga tashlagan. 30 yoshli ayol qutqarib qolingan, 19 yoshli yigitni esa qutqaruvchilar qidirishmoqda. O'zbekistonliklarning biri ko'prikka tashlash oldidan sumkasini o'tkinchilardan biriga qoldirgan. Unda ayolning pasporti va suvga cho'kkan hamrohiga tegishli telefon chiqqan. O'rganishlar natijasida 30 yoshli ayolning 3 nafar farzandli ekani va 19 yoshli yigit uning ma'shuqi ekanligi ma'lum bo'lgan. Tataristonda 20 yoshli o'zbekistonlik muhojir bolalar pornografiyasini tarqatishda ayblanib sudlanmoqda. Tergov jarayonida shu yilning 7 yanvar kuni migrant internetdan yosh bola va ayol ishtirokidagi pornografik video yozuvini ko'chirib olgani va ijtimoiy tarmoqlardagi ommaviy chatlarda tarqatganligi aniqlangan. Mazkur jinoiy ish ko'rib chiqilishi uchun sudga oshirildi deya xabar beradi prokuraturaning matbuot xizmati. Rossiyada koronavirus pandemiyasi pasaya boshlagani barobarida iqtisodiy qiyinchilik o'sa boshladi. Karantin cheklovlari ortidan bu mamlakatda ishsiz qolgan minglab mehnat muhojirlarining vataniga pul yuborishi keskin qisqardi. Rossiyada 2 millionga yaqin fuqarosi mehnat muhojirligida bo'lgan O'zbekistonga pul o'tkazmalari 7%ga, ya'ni 818 million dollardan 759 million dollarga qisqardi. O'zbekistonliklarning o'rtacha pul yuborish miqdori 349 dollardan 309 dollarga tushgan.